O'zimdan мохито qishga bankaga yopib qo'yaman deb кухня ga kirsam, кухня mni dabdalasi chiqib yotgan ekan. O'shanga bir sitra уборка qilib olmasam bo'lmaydi degan qarorga kelib, очки, перчатка larimni shay qilib ishni boshladim. Mana shu ximiyani sepayotganda, qizlar, ko'zimizga aynan judayam ehtiyot bo'lishimiz kerak. To'g'ri, qo'lga tegsa ham kuydiradi, lekin uni davolasa bo'ladi. Lekin bitta tomchi ko'zga sepilib ketsa ham, ozgina tegib ketsa ham bo'ldi, зрения ni qaytarib bo'lmas ekan, qizlar. Shu narsani judayam ko'p man eshitdim, ko'rdim, internetda ko'p qo'yishyapti. O'shandan beri очки taqib sepaman bu narsalarni. Sepib qo'ydimda, посуда larimni yuvishga kirishdim. Uyda beshtagina odam bo'lsak ham, завтрак ni o'zida shuncha idish tovoq chiqadi. Sizlarda ham shunaqami? Hammasini bir qator qilib terib chiqdim. Keyin choynagimga o'tdim. Перчатка mni boshqatdan kiyib, boshqatdan narsalar sepib, unga yaxshilab сковородка mga ham sepib qo'ydim. Сковородка mni ko'rib qo'rqib ketmaysizlar. Mana shu сковородка mda hamma narsani qovuramanda, shunaqa, shuning uchun shunaqa ahvolga kelib qoladi ko'pincha. Hammani oilasida shunaqa qora ishlarni qiladigan сковородка bo'lsa kerak. Nima dedinglar, qizlar, sizlarda ham bormi? Shu joyda yana bitta лайфхак aytib o'tib ketmoqchiman, qizlar. Перчатка kiyganda oxirini shunaqa buklab qo'ysanglar, qo'linglarni tepaga ko'targanda ximiya o'sha joyiga oqadi, qo'linglarga oqib o'tib ketmaydi, kuydirmaydi. Gaz plitamni reshotkalarini ham yuvib, chiroyli qilib quritib, joyiga taxlab qo'ydim. Kichkina o'g'lim oyog'ini qimirlatib turishini qaranglar, olma archib bering deb yig'lab kelib qoldi. Keyin перчатка larimni olib, qo'limni yuvib, olma archishga tushib ketdim. O'g'lim aytganini qilib olganimdan keyin o'g'limni qo'llarini yuvib, olma yeyishga jo'natib yuborib, qolgan narsalarni yuvishda davom etdim. Choynagim bo'ldi. Bo'ldi, hamma joy мохито yopishimga tap tayyor, top toza bo'ldi. Endi uzumlarni olib chiqamiz. Bu uzumni adajonim o'zlarini bog'laridan o'z qo'llari bilan terib olganlar. O'shaning uchun bularni isrof qilsak bo'lmaydi.